Itvachamiz bilan sekin ketayotgandik, qayoqdandir mana qora mashak itvacha kelib, itvachamizga osilyapti. Egasi nima deydi? "Itvachangizni aravangizga solib qo'ying, bizni itvacha siznikini ko'rib ketmayapti", deydi. Qaynonam ham "Ha, bo'pti", deb itvachamizni boshqatdan aravaga solib qo'yaptilar. E, itvachasi ketmayap turgan bo'lsa, bu bizni problemamiz emas-ku, nimaga siz uni aytganini qilyapsiz desam, "I, rostdan ham", deydilar. Voy, soddalik ham bunchalik emas-da, boshqalarni xursand qilaman deb yashab kelganlar shu paytgacha qaynonam. Karis qaynonam erlari bilan juda erta ajrashganlar va ozgina o'tib erlari bo'lmay qolgan. Karis qaynonamni kichkina opasi agar boshqa erkakka turmushga chiqadigan bo'lsang, bizni aloqamiz uziladi deganligi uchun karis qaynonam yolg'iz ikkita bolasini katta qilib kelgan. Shunga ersiz yashash qanaqaligini judayam yaxshi biladilar. Shuning uchun meni har tomonlama qo'llab-quvvatlaydilar. "Yolg'iz boshing bilan o'zga yurtga kelib, yashab ketishga harakat qilayotganingni ko'rsam, meni kelinimligingdan judayam faxrlanaman", deb rosa gapiradilar. Bu yerda itvachamiz sovuni rosa yugurtirib yuribdi. Mana qaranglar, itvachamiz biram rashkchi, qaynonam sovi bilan birga o'ynaganini ko'rib, bechora itvachamizni ko'ti kuyib o'lyapti. Ko'zlarini uzmasdan haligacha qarab turishini qaranglar. Lekin yegulikni ko'rsa, onasi ham esidan chiqib ketadigan itvachalardan. Shuning uchun har xil mevalar bilan aldab o'tiribman. Onasini ko'rib tutqanog'i qo'zib qolgan itvachamiz qilayotgan qilig'ini qaranglar. Jinnixonadan qochgan itlar qanaqa bo'lishiga qiziqayotgan bo'lsanglar, mana sizlarga namuna. Sovuq kungacha hech qulupnay yemasdi. Itvachamiz qulupnay yeganini ko'rib, ko'ti kuyib, bu ham qulupnay yeyishga tushib ketdi. Bu ikkalasi judayam rashkchi va e'tibor talabchan, ba'zida rosa hayron qolib ketaman. Mana qaranglar, itvacha aravada o'tirganiga men ham chiqib o'tiraman dedi. Chiqib olgandan keyin itvacha surib yubordi. Bu ikkalasi bir-biriga ko'ti kuyganidan menimcha hech qachon do'st bo'lmasa kerak. Sovuq itvachamizni joyini olib qo'yganidan bu yerda tutqanog'i qo'zib bir bola laqillayapti. Karis qaynonam itvachani piknikka olib kelganidan judayam pushaymon bo'lib ketdilar. Chunki sovuq bilan endi o'ynayman deganlarida itvacha akillab hammani oldida sharmanda qildi. Shunaqa qilib safarimiz qaridi. Qaynonam bilan rosa dardlashganimizdan keyin ancha o'zlarini yengil his qildilar. Biz qaynonam bilan joyimizni yig'ishtirgunimizcha sovuni qaranglar, ketib qolganini, oshoqqa ketib qolibdi, orqasidan yugurib arang yetib oldim. Tavba, orqasiga ham qaramasdan ketishini qaranglar, ko'rinyaptimi? Anu aravasini sudrab qayergadir ketyapti. Ismini aytib chaqirganimchalik shunchalik tez yugurib ketyapti, buni qaranglar. Sovuni itvachasini quchoqlab ketishini qaranglar. Agar quchoqlamasa, sakrab tushib ketishini biladida, shuning uchun ushlab ketyapti. Sovuqdan hammaga xayr, bugungi piknikimiz tugadi.